Qaytasizlar, yigitlar. Borish ham, qaytish ham bir xil solimlar. Boston polvon omon bo'lsin. Qirg'iziston O'sh, qirg'izistonlik mehmonlarimiz Bobur Hoji akamizning Maksimum salmoqlar bilan Boston polvon omon bo'lsin. Yuqoriga reklama tashlagandi. Aziz do'stlar, yangilikni biri zo'ri kecha Doston polvon o'g'il farzandli bo'lgan, tug'ilgan kunlari bo'lgan. Barcha polvon otboz tomoshabinlar nomidan, oilam nomidan muborakbod etib qolamiz. Hali bir duo qilaylik Doston polvonni. Ilohi amin. Doston polvon hamisha Allohning nazaridan qolmang polvon. Bilagingizdan, taqimingizdan kuch-quvvat arimasin. Tulporlaringiz tagidan shamolingiz do'yirsin. Mana shu kecha farzandli bo'libsiz. Ilohim umri bilan bergan bo'lsin. Unib o'sib, kelajakda elimizga, xalqimizga, dinimizga, prezidentimizga foydasi tegadigan, nafi tegadigan, o'zingizga o'xshab buyuk polvon yigitlar bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Doston polvon omon bo'lsin. Yurtimizning mashhur polvoni Doston polvon, bir Qo'rg'onning polvoni, bir qo'chqor zolimga Qirg'iziston O'sh Bobur Hoji akamizning Maksimus salmoqlari bilan yuqori marramizga reklama qilib bir qo'chqor zolimga tashladi, omon bo'lsin. Bo'lsin. Avazbek polvon birinchi marramizni bosiga Qozonsoy Yusufjon Hoji akamizning Dizel namoqlar bilan tashlagan, omon bo'lsin. Niloy marramizga Husniddin polvon o'zining Lexus 707 namoqlar bilan tashlagandi. Birinchi marramiz yuqorisiga Borfiya solimga maydon egalaridan Nodirbek polvon omon bo'lsin. Samarqand shahar Kamronboy akamizning Graf namoqlari bilan tashlagandi. Ikkinchi marramiz bosiga bir televizor plazma solimga Aziz Xo'ja polvon, Tojik mahalla Aziz Xo'ja polvon Rishton O'tkirboy akamizning Qashqir namoqlari bilan tashlagan. Ikkinchi marramiz yuqorisiga bir qo'chqor solimga Ibrohim polvon, Qo'qonning polvoni Ibrohim polvon Uchko'prik Beshkapa Obidjon Hoji akamizning Rembo namoqlari bilan tashlagan, omon bo'lsin. Uchinchi marramizning pastiga bir qo'chqor solimga Andijon namoqlar bilan tashlaganda. Uchinchi marramiz yuqorisiga bir toy solimga Zoirbek polvon, To'raqo'rg'onning polvoni Farg'ona Qo'qon Otabek Umarovning Dizel namoqlari bilan toy solimga tashlaganda. To'rtinchi marramizning pastiga Bog'ovning polvoni Adilbek polvon omon bo'lsin. Otalari Aqsh polvonning chempion namoqlari bilan tashlagan, omon bo'lsin. To'rtinchi marramiz yuqorisiga bir dona solimga Zohid polvon, Qo'qonning polvoni Bag'doddan Faxriddin akamizning Blatnoy namoqlari bilan tashlagan, omon bo'lsin. Beshinchi marramiz pastiga bir televizor plazma solimga Farg'ona Oqbilol Abduvahhab polvon Kuz Sokin baliq rahbari Dilshod akamizning Qorako'z namoqlari bilan tashlaganda. Nor tuya solimga Rustam Hoji polvon. Beshinchi marramiz yuqorisiga Rustam Hoji polvon omon bo'lsin. Amakal Ko'nzavod Muhammad Sodiq Hoji akamizning Alpomish namoqlari bilan tashlagan, omon bo'lsin. Oltinchi marramizni pastiga Qo'qoniya Ifon Bunyod polvon bir dona solimga Andijon Xon Zapravka Ne'matullo Hoji akamizning General namoqlari bilan tashladi. Oltinchi marramiz yuqorisiga maydon egalaridan Lochin polvon Yo'ldin Hovuz Kozimbek akamizning Besh namoqlari bilan tashladi, omon bo'lsin. Yettinchi marramizni pastiga Andijonlik Islom polvon omon bo'lsin. Andijon Jahongir Amerikaning Jer namoqlari bilan tashladi. Yuqorisiga bir toy solimiga yana Rustam Hoji polvon omon bo'lsin. Yaypani Jahongir akamizning Prado namoqlari bilan tashladi. Sakkizinchi marramizning pastiga Sho'rqo'rg'on Anasxon polvon omon bo'lsin. Loladan Ahror akamiz Ahror Dubayda Nefrit namoqlari bilan pastki marramizga, sakkizinchi marramiz yuqorisiga bir qo'chqor solimga Doston polvon, To'raqo'rg'onning polvoni Doston polvon, Qirg'iziston O'sh Bobur Hoji akamizning Maksimus namoqlari bilan tashlagan, omon bo'lsin. Ana Anas polvon tribunaga kelasiz, tribunalar yoniga akalaringiz qo'shimcha solim berar ekan sizga, kompensatsiya. Sho'rqo'rg'on Anas polvon tribunaga kelasiz. Ana chopamiz, yigitlar. 9-marra salomlarimiz davom etmoqda. Televizor plazma bilan borasiz. Televizor plazma. Qani, qani, qani. Lochin polvon mahkam bo'ling. Ana Golden House Kozimboy akamizning besh qashqadoblari bilan ana Lochin polvon mahkam bo'l. Qani, qani, qani. Qani, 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 Lochin polvonni taqimida ketyapti aka. Qani Lochin polvon mahkam bu maydondagilardan. Qani To'ra polvonni polvoni. Qani, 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 Lochin polvon mahkam bo'ling. Qani, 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 ochmarani bor pastki marramizga. Farruh polvon mahkam bo'ling. Ko'tarilib yuqoriga qarab, pastki marramiz polvoni kelyapti davom bilan. Bir televizor plazma solib berasiz Lochin polvonga. Golden House rahbari omon bo'lsin. Kozimboy akamizning besh qashqadoblari bilan pastki marramizga tashlab kelyapti, omon bo'lsin. Och marrani keldi yuqori. Ana Farruh polvon mahkam bo'ling. Ana otni betib turasizlarda, yigitlar. Ana navbatdagi 10-marra solimlar bir tona bilan qaytasizlar, yigitlar. Pastki marramizga Lochin polvon omon bo'lsin, Lochin polvon. Golden House rahbari Kozimboy akamizning besh qashqadoblari bilan bir televizor solimga tashlab omon bo'lsin. Sher aka, Chordodagi tribuna yoniga kelasiz. Ana Orif polvon ko'taryapti, mahkam bo'lasiz pastki marramizga qarab. Ana marg'ilonlik Orif polvon, qani, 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 qani. Qani, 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 Farg'ona. Orif polvon. Qani, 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 mahkam bo'lasiz. Yuqori marramiz polvoni kelyapti talon bilan, Farruh polvon. O'rmonjon hoji bobomizning o'g'illari. Farruh polvon mashhur polvonlarimizdan. Faxriddin polvon ukalari, Farruh polvon omon bo'lsin. Uchko'prik Sobirjondan Nasrullo akamizning, Nasrullo bobomizning nabirasi Dilshodjonning yangi Bo'ron nomlari bilan omon bo'lsin. Farruh polvon tashada omon bo'lsin. Bag'dod Sobirjon akamizdan o'tgan ot omon bo'lsin. Aziz xon akamizga ham qulluq bo'lsin tulporlar. Qani ko'tarildi pastki marramizga qarab. Qani, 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 ko'tarildi pastki marramizga qarab. Tribuna yoniga akalarimiz galani ichidan ot yedirib chiqqan topa oldim deyapti. Qani, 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 halollaysiz. Poklaysiz polvon. Qani, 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 qani. Qani Nush polvon. Qani och marrani polvonlar ko'taring turmang. Qani, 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 adashmaysiz polvon, mahkam bo'ling. Qani to'la. Bordi yuqori marramizga, qani 11-marra, 11 ochko. Qani bir toy bilan borasiz. Bor tuya bilan qaytasizlar. Ana işte. Ana işte. Zohid polvon omon bo'lsin, pastki marramizga Zohid polvon bir qo'chqor solib berasiz, yozib bering. Bag'doddan G'ayratjon akamizning zalatoy nomlari bilan Zohid polvon omon bo'lsin. Bag'dod G'ayratjon akamizning zalatoy nomlari bilan pastki marramizga bir qo'chqor solib yetasizlar yuqorisiga. Anosh polvon omon bo'lsin. Yurtimizning mashhur polvoni Anosh polvon bir tona solib berasiz yuqori marramizga. Uchko'prik Balaxon Alimardon akamizning bir rakon nomlari bilan yuqori marramizga Anosh polvon tashladi, hali 11-marra. Ana ketyapti pastki marramizga qarab shiddat bilan Bekzod polvon, mahkam bo'ling. Ana Qo'qonni polvoni Bekzod polvon, mahkam bo'ling. Anosh polvon mana chek. Ana bir toy bilan borasiz, mol tuya bilan qaytasiz.